Bugün videoda Mercedes'te nima uchun sotganimni, kimga sotganimni va qanchaga sotganimni bilib olasizlar. Har bir podpishchikka bu videoda pul beramiz. Biznesmen, hozir kunda blogger Shuhrob Sheraliyevich oldi. Nima uchun bu mashinani sotib oldingiz? Kim majburladi sizni? Ishonchli mashina, ishonchli qo'llardan. Bu mashinani necha pulga sotib oldingiz? Bu mashina qanchalik yoqdi? 2019-asi. Ha, bu 21-asi. 249 ta o'tkuchi. Konkretni boqilgan otlarda ular. 449 ta. Xitoy. 449 o'tkuchi bilan 249 o'tkuchini qanday sравнить qilish mumkin? Trassaga chiqaylik. Qarochi 1 milliondan pul tashaymiz. Kim yutsoq ketadi? Professional darajada stomatolog bo'lishdi. Bir ko'rsatsangiz. Ikkinchi kabinetda ukam ishlaydi. Bu yerda singlim. Ha, o'zi radnoy singlim. O'zim radnoy singlim. Millioner bo'lishdi yana bir sir. Necha yildan beri aylanib stomatologiya bilan shug'ullanasiz? 19 yil bo'ldi. 19 yil. Stomat uchun nimaga profilni? Pediatrlik qilib o'tdingizki, vrach. Bu nevrologiya. Har kun shu yerdadirsiz. Bo'lmasdan hali bulandi. Sog'lom turmush hayot. Yana bir tuz yubor. Da, xohlasangiz tekshirishimiz mumkin sizga ham. Yo'q, yo'q, hamma joyda. Assalomu alaykum. Mercedes yoki Li9. Ko'pchilikda xabar yo'qdir, lekin men Mercedes sotdim, o'rniga Li9 oldim. Bugun videoda Mercedes'te nima uchun sotganimni, kimga sotganimni va qanchaga sotganimni bilib olasizlar. Bu videoni do'stlar, to'xtatmasdan diqqat bilan boshdan oxirgacha ko'ringlar. Chunki har bir podpishchikka bu videoda pul beramiz. Ushbu Mercedes'ni hammaga tanish bo'lgan do'stim, biznesmen, hozir kunda blogger Krasavchik, Simyonin, ikkita bolaning otasi Shuhrob Sheraliyevich oldi. Rahmat. Yaxshimisiz? Tabriklayman. Rahmat. Qanday sizga mashin? Mashin hamma biladi, Mers baribir. Tim Bolle GLS. Shu kuzovdagi mashinalar juda ham zo'r chiqqan. O'zim oldinga havas qilardim. Mana o'zi bir oy bo'ldi menimcha. Buni yuribman. Chotki, semeyni vabshe mashina yo'qdi. Ha. Endi sizni ko'pchilik taniydi. Bizni videolar, Instagram va bu. No, tanimagan, ko'rmaganlarga bir o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Men Shuhrob Sheraliyevich Kuchkarov. O'zim stomatologman. Ars Dental klinikasining asnovatiliman. Ya'ni bizda stomatologiyadan tashqari mnogo profilni ham bor. Klinika bor. Da. Sankt-Peterburgdagilar hech qayerlaringiz og'rimasin, umuman musofirchilikda o'zingiz qiyin. Menga ish tushmasin. Ish tushmasa ham biz rozimiz. Gap yo'q. Sam glavni sog' bo'lishsin. Endi keling-da, brat. Bir boshdan boshlasak. Nima uchun bu mashinani sotib oldingiz? Kim majburladi sizni? Nima uchun? Sizda? Ya, bu mashinani olishga birinchi sabab siz bo'ldingiz, конечно, chunki ishonchli mashina, ishonchli qo'llardan i vaftarih bu mashinaga o'zim oldindan havasim bor edi, baribir olish niyat bor edi. Hamma narsa maqsad, vaqt deydi-ku. O'sha vaqt kelgan ekan, oldik. Hech kim majburlamadi. Endi oling dedingiz, oling dedingiz, ha, mayli. Yo, men endi bunayda qarang. Aytadi-ku, ko'rpachangni qo'shinga sot, o'zing chiqib bir chekasida o'tirasan. Shunday, shunday. Shunaqada? Shukr, rahmat. Mashina vabshe ideal, masalan, o'sha olgan paytimdan ham aytdingiz, bitta joylarga olib boring dedingiz. Ha, tekshirib ko'ring. Baribir, endi men aytganim boshqa, borib tekshirib, ko'rganib, o'zingiz guvohi bo'lib, o'z uvering bo'lib olganingiz boshqachada. Shunda ustaxonaga kirib bordim. Aha. Pulini so'ramadi-da. Aha. Xo'chish ko'pit dedi. Xacho dedim. Купи деди. Все. Сразу? Да. Чунки олар ҳам таниш, анчадан бери. Конечно, конечно. Чунки анчадан бери айтып юрганым, что алыш керек, алыш керек, не купи все деди. Энди бу рыночный ценада мне болса сотылды, лекин бу машинада жуда ҳам көп нарса қилинган. Масалан, AMG полный подвескалары қилинган. Унан ташқари ичида полный аптега ойни айтат, Алькантара. Хулас, машина машина. Энди ҳамга қизиқда баробар. Бу машинани неч пулга сотып олдингиз? Bu mashinani shu siz aytgan narxga sotib oldim-da. Yo'q, hayr, mana. Yo'q. Yo'q, birinchidan tortishdingiz. Yo'q, men tortishmadim. Mana orqada oladiganlar shuncha guvoh turibdi. Yo'q, endi gap tortishga emas. Misol, bunayda, men qimmatroq ham sotsam bo'lardi, lekin baribir o'zingiz aytdingiz. Da, da. O'zim sotaman desam, mana bundan qarab sota olaman. Sota olaman dedim. Lekin do'stligimiz olgan narsa o'sha narsaga bering dedingiz. Men shunchaga olganman dedim. Qarochi o'sha narxni bering, oling, tamom, men nima qilmayman dedim. Itogi necha pul? Soqqa.
Yani uşa, siz kilitlik yok, kol taşlaşır uşa da. Aynen kızık odamlarım, neç pul? Videonu eğer utkazmasın görse, ahırda etse kandayım ola. Neç pul görgenimizdi mi? Ha, çünkü bir de az bitti iki de sözler keti yaptık ya. Bu patpistiklerge, köpçülük etedi, bu stomatolog fakat pul alırken, dişte ağırgende davalaşık, dişte davalaşık tekinem az ki, şimdi bizlere pul verip başlayalım. Her bitti patpistiklerge pul veriyoruz. Bugün? Mana şu videonu kuzatış gerek. Har bitta podpiska menga o'ndan. Hammasi kerak. Shunda karta nomerini tashlaydi. Xohlasa 1000 ta podpiska bo'lsa 1000 ta tashlaydi. 1000 tasiga tashlab beramiz. 10000 dodan podpiska. Farqi hammasiga tashlab beramiz. 100 000 dodan podpiska. Hammasiga bo'ladi. Hammasiga tashlab beramiz. Uncha hozir shuna bitta like bossanglar ko'raylikchi mana hozir like bosgan odam nechta. Shuna qarab keyin podpiskani aniqlab olamiz. Zo'r, zo'r. Endi mashinani oldingiz, mana bir oydan beri haydab yuribsiz. Plusi qanaqa? Minusi qanaqa? Baribir aytib o'tishingiz kerak-ku. Во-первых, minusidan ketadigan bo'lsak, chunki minusini uncha sezilmadi menga. No, o'ziga yarasa boru, lekin menga sezilmadi ular. Minuslari sezilmadi. Da, plusidan keladigan bo'lsak, во-первых, nemets. Mers. Katta, udobno, 7 ta joy. Endi baribir biz oila, da, uka oila yoki ota-ona kelishsa-da, baribir bitta mashinada chem 2 ta 3 ta bo'lib yurgandan ko'ra qulay. İçləri ham очень комфортны. Прямо очень комфортны. Но для меня вот не сенсор да, мана кнопкалар болуш керек да, битта задача бажармоқчиман. Шунда босаман болды. Xitoy emas deb o'xshab edim. Yo, endi hakist tashlab berdim. Men asosan menga asosanlik, men shu mana masalan, men bu mashinada yurdim ha. Lekin buni ko'rdim. Abzorlarni o'zi ham bir YouTube'da 300 ta abzor ko'rdim. Abzor ko'rib, borib, test drive qilib haydab ko'rib, men tushundimki, bu L9 yaxshiroq. Endi har bitta odamning o'ziga yarasha xarakteri bor-da. Balki mashinadan zerikdimmi? Может быть, zerikkan bo'lishingiz kerak, chunki men ham shuncha paytgacha bitta mashina olsam, maksimum 1.5 yil haydayman-da. Xo'p, qanaqa bo'lishidan qat'i nazar, uje ikkinchisini olgingiz keladi. Может, o'shaning hisobidandir. Lekin baribir meni havasim edi. Именно вот GLS Siz Mercedes haydab yurardiz. E-klassda. Yeshkada yurardim. O'shaning uchun bunisiga havas dedim. Oldim. Oldinga maqsad havas qo'yish kerak, sekin-sekin erishib ketaveradi. Endi mana mashina oldida turingda siz, mashina oldida turing. Mana endi siz mana endi status mana yarashyapti. Endi yarashyaptimi? Ha, endi yarasha. Endi Shukrob Sheraliyevich bo'ldi. Oldin Shukrob Sheraliyevich. Gavio. Yaxshi kunlarda haydang, sizga yarashadi. Mercedes haydab yuribsiz, da. Bu da, bu Greta 19-chi asr. A bu 21-chi asr. Yo'q, bo'lishi mumkin. Mayli, biz 19-chi asrda yuraylik, lekin baribir Mers. Kommentariyada kutib qolamiz. Limi yoki Mersmi? Aytsin zritellar ham. Davay, ha, gap yo'q. Yozinglar. Nima? Qaysi mashina? Mana shu ikkita. Ikkov bir xil klass, bir xil klass. Komfort li yaxshiroq komforti. Balandligiga Mers balandroq, lekin li uzunroq. Li ozgina uzunroq, da? Uzunmi? Da, ozgina uzunroq. Mes balandroq da. Nima deysizlar? Kommentariyada yozinglar fikrlaringizni. Sizga endi bu mashina qanchalik yoqdi? Aytadiku 10 ballik shkalada qanchaga? Endi qarangda. U narsani odamning orzu-havasi bu-ku. Masalan, shu mashinani minaman degan. Endi niyat. Niyat bor edi. Har bitta niyatni o'zini urvini bor-da. Masalan, oilani alohida o'ziga yarasha maqsadi bor, ishni, mashinani, kiyimni yoki ota-onani hamma narsani o'ziga yarasha. Mashina borasida bu nomer 1 men uchun. Prima xohlagandim. O'shaning uchun bu o'sha shkala bo'yicha 10 bo'ladigan bo'lsa, eng oxirgisida 10. Zo'r. Lekin 9 ga yetmaydi-da baribir. Endi bu sizning fikringiz, chunki sizga o'sha narsa yoqadi. Masalan, men ham necha marta birga o'tirdik, ko'ryapman 9 ni. Da, zo'r, komfort. Но это не для меня. Men uchun aytamanki, вот to'g'ri bitta masalan подогревni bosishim kerakmi? Bitta bosaman. Поворотni bosishim kerakmi? Bitta bosaman. Bitta narsa bilan uni sensorni chekirib, uni o'rganib, uni tepaga, pastga, o'ngga, chapga. Men uchun qiyin, bro, честно. Вот. Может, erinchoqmanmi? Bilmadim endi. Ha, конечно, erinchoqsiz. Bu aytib 21-chi asr. Shuna hamma narsa bitta ekranda-da, tushunyapsizmi? Hamma narsa bitta ekranda. Siz mana telefonni ham olib, bitta narsani bosib ishingizni hal qilmaysiz-ku, telefonni ham bo'lsangiz, razblokirovka qilasiz. Bu yoqqa kirasiz, bu yoqqa kirasiz. Shu. Aytganda ka gadjetni qarayapsiz-da. Конечно. Но меня вот не то, что гаджет, endi qarang-da, qarang. Не то, что гаджет. Otkuchiga keladigan bo'lsak-da. Nechta otkuchi? Men bilmayman, lekin. Qanday bilmaysiz? 249 ta otkuchi. Yo, endi u 249 da bo'lgan bilan konkretni boqilgan otlar-da ular. O, Xitoyda otlari bor. Xitoyda odam chalar ham mumkin. Otchalar. Brat, bu. A buni bilasizmi, nechta otkuchi? Ya, endi u qay otkuchi bo'lgan? 249 ta. Xitoy. Причём мерда Хитой? Хай, Хитойликлар, ҳозир қаранглар, Хитойликлар, именно электрокарда
bütün dünyada onu bütün dünyada o en güzel elektrikar çıkarttık o Xitoyliklar. Buluş mümkün. Dazje borku. Mana BYD maşin çıkarttık o. Uşa bataryakalardı. Xitoy Tesla'ga çıkarıp bergen. Tesla için Xitoy çıkarıp bergen bataryakalardı. O zaman mana özünün kampanyasını kır BYD kılıp maşinlar çıkarttı. Şimdi bu bozorda hala bu Li ta özünü kursatıp ta Mirsi ahvaliga urviniga statusiga yetaman degancha hali ancha yillar bor. Asrlar mashin bo'ldi. O'shaning uchun buni hamma bilishadi, brat. Xitoy hali Xitoy, hali bu mashina o'zini ko'rsatgani yo'q. O'zini ko'rsatsin, odamlar minsin, oradan 10 yil o'tsin, o'shanda gaplashiladi-da. A, bu bunga 10 yil bo'ldimi? 2016-yil. Ha, baribir ham bundan 10 yil oldin ham men maqsad qilganman mana shunday GL edi u paytlar. GLS. A, GL edi. Bo'ldi, brat. Mana 400 qancha dedingiz Xitoy dotlari? 449. 449 ta. Trassaga chiqaylik. Ko'ramiz-da. Qani u Xitoyda otib tez choparkanmi yoki Germaniya nemislar tez choparkanmi? Tochna uverimman. Faqat Mercedes orqa faralarini, nomerlarini ko'rishingiz mumkin. Boshqa hech narsa ko'rinmaydi, brat. Endi qarang-da. 449 ot kuchi bilan 249 ot kuchini qanday sравнить qilish mumkin? Bot qanday? Yo, endi u sifatga ham bog'liq-da, sifatga ham bog'liq-da, brat. Ot kuchi bilan emas, u sifatga ham bog'liq. Bu standart, bu mirovoy standart. Xitoyga ishonmayman men, brat. Qarochi, biz tashlaymizmi? Ketdik. Agar borku, mana shu videoga mana shu videoga 10 mingta like bo'lsa, ikkovini qarochi gonkaga qo'yamiz. Bo'ldi. Lekin havo ham pozvolat qilish kerak. Lekin qaraylarda, a, havo ham pozvolat qilish kerak. Nu, tez kunlarda chiqib ketadi. Apal, nu, 10 mingta like, qaraylar, 10 mingta like. I bu prosta tak bo'lmasin kerak-da. Qancha million tashlaymiz? Million. Million chiqdi-da, million chiqdi-da. Brat, sizga mi ichim achidagi? Yo, ich achishga emas. Yo, bu mashin bab. Yo, to'xta. Hech kim olmay qo'yadi. Yo, to'xta. Rustam bekarga sotib qo'yibdi. 1 million ertaga tashlaymiz. Million siz tashlaysiz, million man. Gonga qilamiz, kim yutsa olib ketadi. Bo'ldi. Endi qanaqa? Masalan, na длинный дистанция или короткий дистанция? Мерзко, ну, фарқи йўқ. Короткий дистанцияга. Давай на длинный. Энди мо учи ўз мерзко фарқи йўқ эди? Йо, энди короткий бўлсак, али короткий бўлиб қолса бўлмайди. Ўзига яраша мен ўзи газ бошни ёқтираман. Аҳа. Биласиз, ўшанинг учун короткийга унча қизиқмайман. Длинныйга мен қизиқаман. Длинный дистанцияга. У веримман, бу лодкада кайф қилинг. Комментарияда буни ҳам сизларни такликлар кутиб қоламиз. Короткий дистанцияга ёки длинный дистанцияга. Короче, 1 миллиондан пул ташлаймиз. Аҳа. Ким ютса об кетади? 1 миллиондан. 10 мингта лайк, гонканы кўрасизлар. Nima deysiz? Gap yo'q. Lekin ko'rayotganlarga ham bironoma bersak yaxshi bo'lar. A? Hozir mana shu videoda beramiz. Da. Mana shu videoda har bitta podpiska bo'lgan odamlarga pul beramiz. Ko'pchilik ishonmayapti-da, lekin. Ha? Menimcha. Ha, videoni oxirgacha ko'ringlar. Endi biz videoni oxirgacha ko'rsanglar, bunda endi YouTube ning statistikasi ham. Biz hozir ham aytsak bo'ladi, lekin YouTube ning statistikasi bor. Buni o'tkizmasdan chotga ko'rsanglar, bizga prosmotr bo'ladi. E, ne prosta tak pul bergan bo'lamiz. Tak shu videoni o'tkizmay, chotga ko'ringlar. Oxirda aytamiz qanday qilib har bitta bizni ko'rayotgan insonlar o'zi pul. Ya, konkretni bo'lingan gap, shuncha paytdan beri auditoriyani biror marta tanlaganim yo'q. Yo'q. Endi Mercedes'da yurib, ha, misol chotki professional darajada stomatolog bo'lishdi. Bir ko'rsatsak-da, qanday qilib, masalan, siz качественный tishlab olasiz, nima ishlar qilasiz, nima ishlar qilgansiz, shu paytgacha ko'rsatmaganmiz-ku. Da, sizni как stomatolog ko'rsatganmiz. Вообще muammo yo'q. Chunki bu har kungi yeydigan oshimiz, o'shani shu pashalizda. Любой время я готов. Ketdi. Do'stlar, biz hozir как раз Ars Dental yonida turibmiz. Mana ikkita klinika, bittasi Ars Dental stomatologiya. İkincisi много профильно. Много профильно. Кеттик ичкарига ҳаммасин кўрамиз. Кеттик. Метро просвещения шуде торами, ано торговый центр амаши. Яхши. Оха, Настюшка. Я айтганча авиакасса қидиришим керак деман. Скажите, пожалуйста, вот где находится авиакасса Рахманов? Ну, спасибо. Я, мама тебе, ну. А, здравствуйте. Ассаламу алейкум, Рахманов авиакассасига хуш келибсиз. Гапир борди қалам қош. Менимча бу жиройга бера олмади бардош. Нима? А, билет керак эди. Амака қаерга ўчамиз? Бали ороллариге.
Bali orollariga? Yo, chalib ketdim, o'zim men boshqa masalada keldim sizlar. Juda ham katta muammoni hal qilayotgan ekansiz, to'g'rimi? Rossiyada yurtdoshlarimiz 3 kun yo'lmi yo'q, qiynalib yurgan narsani 1 kunda hal qilayotgan ekansiz, qalaq bo'ldi o'sha? Albatta. Samaraga to'davratni bilet olinadi 1 kun mobilida. Voditchilarimiz Samara aeroportidan kutib oladi passajirlarimizni. Qozoq chegarasiga olib kirib olib chiqib, yana obratni biletigacha Samara aeroportiga kuzatib qo'yishadi. Uva zo'r bo'pti, maladets. Mana shu Rustam o'zi birachishga yaqin ekan, shottami? Shottala. Vakam shottamisan? Ya, radnoy, jigarim, yaxshimisan? Mani ishqi boplapsan ekan. Bitta masala bor edi. Mana qizlar nomerini beramisan? Nimaga tegishli? Yo, mana biz chegaraga kirib chiqishiga pastki nomer qo'yib qo'yardi-da, hamma telefon qilardi bemalol. Shu muammo yo'q, mana nomerlar. Rahmat, ukam, sog' bo'lgin. Anaqa Baliga qachon ketyapmiz, ha? Shunaqa. Lim bam bim, bayaqali. Nima bu klinikada ko'p bo'lganmi? Demak, kim ko'rmagan bir obzor qilib ko'rsatsak birinchi. Bo'l. Nimalar bor? Bo'l, bu tomonda stomatologiya, bu tomondan bunoq profilni. Bunoq profilinga ham kiramiz, o'z birinchi stomatologiyani ko'rsatsin. Sekin. Suhbatdan keyin bunoq profilni. Bu yerda nechta stomatolog bor? Bu yerda 6 ta. O'zingizning xonangiz. Da, 6 ta kabinet, lekin vrachlar 9 ta. Vrachlar 9 ta. Zamenda ham ketaveradi. Zo'r. Ket, biz kabinetga kiraylik. Oxirga kiramiz bu yerga. Birinchi bu yerni ko'rsating. Qanday bemorlar bilan qanday bo'lar ekan? Ha? Prosta bir kirib ko'rish, ko'rsatamiz. Sizni ko'rsatamiz, demasin. Gap yo'q. Assalomu alaykum. Hammalarga yaxshimisizlar? Sog' bo'linglar. Birinchi kabinet o'zimniki, ikkinchi kabinet ukam ishlaydi. O'zi, radnoy ukangiz-da? Ha, radnoy ukam, Avro Sherliyevich. Aha. Mikro olmayman, formada emasman. Kamera bilan qarasa bo'ladi. Ish jarayoni ketyapti. Kamerada bir ko'rsatsangiz, yo, shuning uchun bir ko'rsatasiz, tamam. Ehe, xormang. Yaxshimisiz? Bo'layaptimi? Ishla. Gap yo'q. Ishlaring, bezovta qilmaymiz. Bemorlar. Shirayona. Demak, o'zingiz ukangiz. Xuddi sizday mutaxassis. Mutaxassis qanday? Obshe, bizda bu yerda ukamda yana dополнительный narsasi bor. Bu ham ortodont. Ko'pchilik sim qo'yaman dedik, tish qatorlarini to'g'rilash, brekni sistema. Ha, breket. Ha. O'sha uchun tish qishilar bemor murojaat qilsa bo'laveradi. Ukangizga, to'g'rimi? Zo'r. Bu yerda bu yerda ham begona emas, endi ishlayaptimi yo'qmi ko'rish kerak. Ha, хорошо, мы просто снимаем. Assalomu alaykum. Yaxshi. Kutilmagan holatda. Bo'lyapti? Hech kim bilmaydi. Aha. Bu yerda kimlar ishlaydi? Bu yerda ichkarida yana bitta xona bor. Bu yerda ham ko'rsating. Lekin hech kim tayyor emas edi. Qaysi tomoshabinni? Men aytmadim. Biz kakiyes olamiz. Da. Bu yerda kimlar ishlaydi? Bu yerda singlim. Ha, o'zingiz radnoy singlingiz. O'zim radnoy singlim. Singlim menimcha adashim bo'lsam 7 sinfidan oldimda shogirdim. Shogirdingiz. Ha, bular hammasi o'zimning shogirdlarim. Demak, bu smeyni biznes. Shunaqa bo'ldi oxirida. Ha, hamma stomatologlar. Hamma stomatologlar. Endi oyalarimiz ham stomatolog. O'zingiz ayolingiz ham stomatolog. Da, da. Во-первых, yaxshi kasb, во-вторых, baribir shuncha bazam bor edi. Qaygadir kimgadir berishim kerak bularni. Bilimni. Da. Begona qilmadingiz bilimni, faqat o'zingizlarga. Ay. Millioner bo'lishdi yana bir sir. I yana ayollar bemalol kelaverasizlar. Mana Shurobshanalivichni singillari, ayollari stomatolog bemalol murojaat qilaverasizlar. Ko'pchilikda shunaqa. Ha, ko'pchilik uyoladi baribir erkaklarga borishga yoki erkaklar ayollarga borishga uyoladi. Пожалуйста, universal тоже имплантология, сложные, там hozirgi hammaga haligi moda bo'lgan vinir, sirkon hammasini bemalol qiladi. Zo'r, zo'r, gap yo'q. Yana qayerda xonalar bor? U tomonda. Endi bu xonalar bor, protsedurni bezadi. Ha, protsedur. Ha. Bu yerda endi dori-darmonlarimiz saqlanadi. Bu kabinetlarda vrachlar bormi yo'q, bilmadim. Ehe, xormang. Assalomu alaykum. Ha, hayron bo'lmang, prosta biz prosta spontanna kirdik. Yaxshimisiz? Ishlaringiz sog'lar bo'lyapti. Ha, bu yerda bor ekan bemor. Yaqin ham kamera o'tsa bo'ladi, endi bizga ustki kiyim bir ko'rsatasiz, bu yerda ham bemor bor. Bu yerda ikkita kreslo. Aha. Bu yerda ham universal bu tomonga chiqsak. Aha. Bu yerdagi har bitta vrachga individual kompyuter qilingan, ya'ni rentgenlari bor. Chunki hozir ish shunaqada, stomatolog ko'p, lekin kvalitetni beradigan stomatolog ozgincha kamroq. Demak, joyda rentgen qilasizlar-da. Mana keldi, joyda rentgen qilib. Bu postni albatta qilinish kerak, ko'rsatilish kerak. Chunki bemor qaysi holatda keldi, qaysi holatda chiqib ketyapti. Bu bemorlarimga ham talab qilib qolaman. Tavsiya qilib qolaman, albatta o'sha narsalarni so'rash kerak. So'rash kerak. Da. Do i posleni. Do i posle i instrumentlarga e'tibor berish kerak. Sterilizatsiya bo'lyaptimi, yo'qmi, krov paketdami? Chunki stomatologiyada ko'p kasalliklar yuqishi mumkin. Birinchi navbatda tozalik, ikkinchi navbatda uje kachestvo. O'shaning uchun tushunarli. Ko'radigan insonlar ham o'sha narsaga birinchi bo'lib e'tibor beringlar. Arstentalda hammasiga 100% biz
ideal derecede standartlardan çıkmakta kolat işleyen. Yakışı. O modeller versin, işçilere borç yapıyor. Bu tarafta çi? Bu tamamda kabinetimiz vuraçlar için, ordinatorski deyildi. Form almıştıramız, çöy içeğimiz, dam olağımız, squatlaşağımız. Zül. Da, bu tamamlarda yani stilizasyon, mit atxodov, şunaka. Çoğunlu bu. Da. Yaxşı, yürüyün siz özü konacağı burayı, sizden squat kalanınız. Bu klinikanın açganızı kaçınca böyle? Bunusu 2020 yılı açgandık. Neçik kvadrat bir? 165. 165? Da. Neçte mutakassit ediyiz? 6'da mı? 9'da. 9'da. Da, 6'da raboçi joy, lakin 9'da vuraç da. 9'da vuraç. Yani o çiriyet unakan arası böladı mı yoğun bir de? Biz zaten haması pazapis. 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 Zapis bölecek elinde. Da. No, bu koladı şuna kadar biz zapisa gelişadı. Lakin o bir mordiyem. Kimdir ortada boş agenden sırası kabul kılıp kurvaramız. Neçiyle bir aynen şu stomatologiyadan şoğulamaz? Yani 2005 yılından beri vabşı stomatologa kasıbaya kirp giyem ben. 2005 yılından beri? Da. Ancadan beri giyem de? Anca. O da olsa 2024 bu ile olsa? Anca böyle yaptı. Sobenle biz yerine hata ait koyduk. 9-10 yıldı premierine. 2005'ten yanı adaşamız bırak. Gördünüz mü? 19-20 yıl. 19 yıl bu lan. 19 yıl. Yıb. 19 yıl buldum. 2005'ten. Ben şöyle koyarsın değil mi? 19 yıl mi? Real. Şunca otu bitip. 19. Karı değil mi? 19 yıl buldum. 2005'ten daha. 19 yıl. Stomatologi işi öz başı kıyım mı yok mu? Stomatologi şundan arsak ki bu iskustu da. Bu adam da içinden özü kep çıkış gerek de. Kasıpta yaş görüş gerek, sevmiş gerek. Uşan için kıyınmaz, pastayan işler gerek. Sözcüğün kıyınmaz? Yok, benim için özü kıyınmaz. Çünkü yaş görüyoruz şu sokağın. Yaş görüyorum, okuyorum, özümde bulacağını yakalamam. Çünkü okumasayız, yeniliklerde, kurslarda satı olmasayız. Bıtıcıda oturup işleyen yaş kasıp. Bu yaş spesyalist bulmaydı. Siz çetke çıkışınız gerek, dünyada ne makul ne bileyim yeni gençlerden haberdar buluşunuz gerek. Ha. Onun için özünüzde yaş hizmet kılışınız gerek de. Şimdi siz köprü o biznesmen mi ya stomatolog mu? Ben özümde köpçülük hazır, iman da bana şu kirp gibi yapmaz. Yani Instagram'a, YouTube'a indi kirp gibi yapmaz. Köp ucu sınavı, sağ olar. Ucu bloggerden koştu değil mi? Da, bloggerden koştu. Uşan için sağ ol bir şey yaptı. Ben benim ol korkmasaydı aman, ben köp hareket kıldım. Siz benimle sıkıntılaşken de. Kalk biznesmen, benim için kıyın iken. Ben tam verdim. Çünkü kasptan umuman çıkıp olacağı yok. Во-первых, sebepleri. Ben özümde vıraç deyip bilemem. Ben özümde biznesmen ya da blogger deyip et olmayayım ben. Yani bu zriteller yani hay, bloggerlik deyip ya da biznesmen deyip. Ben özümde iştah kılamam kak vıraç. Çünkü, во-первых, özüm yakışık uğramam bu kasptan. Bundan çıkıp gitmiş nereyalini benim için. Çünkü bu benim hayatım. Bana şöyle kelemem, dam olamam. Hayatınız bir bölge. Da, uşan için ben vıraçman. Çünkü bunun sebepler, kasının orkasında yaş pul toplamam. Biznes, bana ağzı kuruyor, stomatolog, şunca vıraç işle yaptı, mologu profilini. Onların topkanı bari bir min topkanı da gelmez. Eğer finans da olmadan kirledigen olsak, uşan için çıkıp gitiş yolları benim için yok. Min kak vıraç, bu da dalışı leçit. Böyle yani stilini vıraç böyle zorunda kadar, turistı, Mercedes'ti. Yapıyor, o mazı versin, vibom sluçi padeşkadamız, o da olursa gazını bozayın. Sizden biznesmen. İmine var şu stomatologiya sohbasında yaxşı biznesmen çıxışını aynan bu sofrada biz tilab kutub qolamız. Endi inşallah maqsad faqat pul qilish emas. Pulda mnogo profilni emas, stomatolog olib keladi. Ya'ni bu o'zimni kasbim. İkincisi bu klinikalarning ko'payish sababi spros bo'lyapti. Biz qilyapmiz. Odamlarga foydamiz tegyapti. Aytadiki, oltin olma duo ol deydi. Duo oltin emasmi? Bo'lishi mumkin endiki baribir qo'ldan kelgancha musofirlarga mana shunday yordam qilib kelyapmiz. Yaqinda xudo xolasa 3-chi klinikamizni ochamiz. Xudo xolasa. Inshaalloh. Klinika bo'ladimi yo stomatologiya bo'ladimi? Erda mnogo profilli klinika bo'ladi. Hozir komanda tuzyapmiz. Ham ichida stomatologiyasi ham bor. Stomatologiya ham bo'ladi, ham mnogo profilli ham bo'ladi. Bu, короче, полноценный клиника. Да. Insonga katroq bo'ladi. Qaysi rayonda bo'ladi? Endi bunisi hozircha sir bo'lsin. Aha. Ну, harakatlar уже ketyapti. Ha, уже proses boshlangan. Proses запущен. Tez günde görüşsemiz o klinikani hem, o da olası. Hem aşırı da sağ oldu sizge. Hazır uğraşla procent kişiler yaptı sizi. Masalan, hazır bizi videomuzu görüp dururken, kanak endi stomatolog bordur, yok ki nikolog, yok başka, başka kaspegeleri değil mi? So, aynen şu medisina sokastı. Hazır iş masalası da hem, iş bor mu sizde? Bu sağlık kirliyken bulsak, kakırası hazır arsental komandası Kingi'ye yaptı. Yani 3. klinikamız açılı yaptı. Uşenge administrator kızlar, medistra kızlar. Operator kızlar, vıraçlara kereyken bulsak terapeut, kardiyolog, хирург, пластический хирург врачлар, пересадка волосы билан шөгыльләнәдегән врачлар, уролог, андролог, гинеколог, һәмма кәсбегәләре бемболал мөрәҗәт кылса булады. Тамасын куябыз, чөкөр куябыз. Башер куябыз.
nomerdi. O'zbekistonda bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqsin. Dokumentatsiyasiga, biletiga ham yordam beramiz agar yaxshi vrach bo'lsa. Seriozmi? Da, seriozmi. Arsentalni ko'pchilik biz haqimizda bilsa bo'ladi. O'shaning uchun bizda urvinimizdagi vrachlar kerak. Ya'ni boshlanadigan vrachlar bizga уже kerak emas. Kerak emas. Da. То есть опыты бор. Да. Şu iş bilen şugullanadı, kerdadır oylukta işle yaptı, oylukta tör keme yaptı, sizge prosentle işlem okçu, ben malo, boşada, yangi klinike, yani savol buluşu mümkün, yangi klinike buluyduken mesela adam kem buluşu mümkün, boşada, boşada kereyi bu ise 3 oylik, 4 oylik, 6 oylik geçe, bir dagavur bile işleyemiz, fiksirunda oylik bile nam işleyemiz. Bu işe vrachlar, terapevt, kardiyolog, nevrolog, fizyoterapiya boyunca, medistralar, administratorlar, Karınca, yangi komanda. Yangi komanda izleyemiz. Rusunu biliş kere. Da. Diplom bölüş kere. Diplom, hujjat, da. Hammasi endi po standartu. Po standartu. Ну, aloqaga chiqsin, maksimal darajada yaxshi vrach bo'lsa, tamom. Bu yog'ini kelishib ketamiz. Ha, unga yo'q degan narsalarni qilib berasiz, podarka. Ya, taklif qilamiz, shu podarka qilib dokumentlarni ham qilib beriladi, o'zining qistasidan. Muammo yo'q. Siz menga do i posle ishlaringizni ko'rsatsangiz, hozir. Men buni biz o'zimiz podpechiklar ko'rsatsam. Gap yo'q. Iloji bormi? Конечно, chunki bu har kuni, har kungi ishimiz do posle ko'rsatamiz. Olasizda baribir, to'g'rimi? Ha, chunki bizda kichik ishlar yo'q. Praktiki menda 90% ishlar katta. Ya'ni total ishlar, ana bemorlar 2-3 ta vrachga kirgan, nimadir ashibga bo'lgan. Kiygan yoki bironta og'izda tishi yo'q, endi tish qilish kerak. O'shaning uchun bemorlarimiz o'rtacha 2-3 oydan to 6 oygacha yoki 2 yil 3 yilgacha qatnaydi. Ha, tushunarli. Katta ish. Bu doposlarni hammasini o'zi mana dik qo'yib chiqasiz-da. Pul berish masalasi bor o'rtada. Da. Shuni aytishimiz kerak. Uni qoidalarini bir tushuntirib o'tamiz. Aha. Hamma podpischilarga keyin shaxsan kartasiga Kutila, hozir borib shuna borib mnoga profilni klinikani ham ko'rsatib kelamiz. Ichkarida nima bo'lyapti u yerda? Qanaqa divizmish? Hammasini ko'rib kelamiz, ketdik. Yonma-yon klinikalar. E, Mercedes olib ketib qo'yibdi-ku. Mercedes ichkariga olib kirdi-ku. Litok turishini qarang. Prosto turishini qarang. Da, da, da. Litok da u. Da, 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 Xitoy mashina. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Ars Dental'da. Bu mnogo profilni tomonga. 3 metr. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bu tomon o'zi mnogo profilni. Bu yerda nimalar qilinadi? Birinchi kabinetdan boshlaydigan bo'lsa, kabinetni kabinet ko'rsatamanmi yoki prosta aytib o'tib ketaymi? Yo'q, kabinet ko'rsatingda nima bo'lyapti bu yerda o'zi? Nima deyishmish? Ketdik. Bu yerda главный врач. Da, bu yerda главный врач. Bu kabinetda ishkarak. Aha. Vrachni o'zimcha degan. Kutilmagan holatda sal qo'rqitib yubordik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlar bo'lyaptimi? Sog'liqlar, kayfiyatlar? Nima gaplar? Ish ketyaptimi? Hammasi yaxshi. Ha, bir aylanyapmiz-da o'zimizcha. Sanjarov Sajanovich, bu yerda ham главный врач, как управляющий, terapiya bo'yicha, nafas yo'llari shamollash bo'yicha, kardiologiya bo'yicha bemalol murojaat qilsa bo'laveradi. Hozirgi bemorlarimizdan tushadigan asosan bemorlarimiz, menimcha bu pnevmoniya i mana bu воспаление, virus, da? Da. Ну, ноябрь-декабрь ойда hammaga sekret emas, bu Peterda 3 ta даже больница полностью yana под карантин yopildi. To'ldi, ha. Gripp ko'payib ketib, pnevmoniya ham bo'lyapti, da. И новогодний праздник лем o'zini oshqozon chek sistemasiga просто так o'tib ketmadi, aytdi. Bir nechta кровотечение bilan yozvalar keldi. Yo'q, e? Da. Bayram makam. Bayramni bayram qilishganda. Da. Ну, и mana shu гипертоник лем, к сожалению, bar bayramda dam oladi. Ozgina bayram bo'ladi i bayramdan keyin davleniya. Yaxshigina skachok. Endi hozir dunyo bo'yicha вообще har birta kasalliklar juda ham yosharib ketyapti-da. Mana gipertoniklar deyapsiz, ya'ni sag'rinlar bor. Shunday. Ularda ham borgan sari yosh odamlarda ko'proq ko'rinyapti-da bu narsalar. 2016 yil o'qish tugatganimizda obichna 40, 50, 60 yoshda edi. Hozir 30 yoshliklar orasida ham juda ko'p. Stabilni gipertoniya bilan stress. Hozir mana birdaniga hammada virus bo'lib, masalan, tomoq, mana shu temperatura, shu masalalar bo'lib, birinchi ko'rsatadigan yordam qanaqa? Har doim hamma kasallik davolashdan ko'ra profilaktika qilish oson va arzon. Shuning uchun birinchi navbatda profilaktika qilish kerak. Qanday qilib? Havo juda sovuq.
ısıq giyiniş, vaxtıda ovqatlanış, ısıq suyuqluqlarını köproq istimol qilish. Maksimalni kasal odamlardan uzoqroq yurib, obshestvenniy joylardan uzoqroq saqlanish. Lekin bordiyu birinchi simptomlar, ya'ni nasmirk paydo bo'ldi yoki temperatura paydo bo'lishi og'riqlar tanada qo'qshash deymiz ko'zlar paydo bo'ldi. Birinchi qilayotgan ishimiz bu palaskat gorla, ya'ni tamoqni maksimalni tezroq va ko'proq oddiy iliq suvlar bilan, tuzli suvlar bilan, ramashkali choylar bilan choyish mumkin. Burunni yuvish. Obichni soda salivor rastvor qilib yoki nimadan, aptekadan mana shu morskaya voda asosidagi o'sha Dolphin, Aquamars, Aqualor shular bilan yuvish. I profilaktika uchun mana alfa interferonlar grupasiga xos ergofiron tabletkasi, например, yoshlarga ham, kattalarga ham xuddi shunday bir xil bo'laveradi. Bir tabletkadan kuniga 3 mahal, 5 kun, 7 kun kak profilaktik doza ichish mumkin. Shunaqa sezon paytida. Tushunarli, tushunarli. Gap yo'q, biz sizni vaqtingiz ko'p olmaymiz. Hamma joyda aylanib chiqib ko'rib chiqishimiz kerak. Gap yo'q, omozni bersa. Gap yo'q. Tagara watch. Shu bahona ko'rishmasak. Bu tomonga o'tadigan bo'lsak, birinchi kabinetimiz bu yerda pediatr o'tiradi. Pediatr. Da. Bolalar. A, detskiy pediatr. Da. Mana bo'lim. Pediatr degani bu detskiy vrach. A, yo'g'i? Yoshlar vrachi. Nacha, bu tug'ilgandan to 18 yoshgacha murojaat qilsa bo'ladi. O'z patient? Ho, bolani ko'rdim. Bemor bor ekan. Bolasizmi? Ha, bolasi bor ekan. Ну, отасы мен кейін, да? Так, бұ неврология. Неврология? Да. Как раз сізге қар күн жерде дұрсыз. Мерседес соғадан кейін. Кім, көрді ме, бензин құйыр, әй оғы, дизель құйыр. Я енді бағы кәтті екен, бір мәрі толдырып қоясыз, Берді неврология. Неврологияға кімлер мұражет қысы болады? Көпшілік ауыр берді, енді мұсафыршілікті күйіргенде ауыр көтеріп қойген, вақтыда белді шамалатып қойген. Бел ауырық. Бел ауырық, бұл ауырық, ояқ ауырық, асап азғынша бұзылышы, қатыраны үй қатылышы, яке сал нәрсілерге жағыл шығып кетішілер. Күнімеден болады? Енді ұн нәрсіге көп сабап болады. Стресслер болады. Endi musofirchilikda uxlamaslik ham sabab bo'lishi mumkin, oilaviy muammolar ham sabab bo'lishi mumkin, mana bu yetkazilgan ish joyidagi bosimlar ham sabab bo'lishi mumkin, chunki ko'pchilik bizga ham yozilishadi, keling desak, bugun qo'yib yuborishmadi, sog'lig'im ketyapti, lekin bo'lmayapti, lekin bora olmayapman, boshliq qo'yib yubormayapti. Bu bosim kuchlilik qiladi, o'shani hisobiga ham bo'ladi. Oiladagi stresslar, finans sabab ko'p bu. Yosh o'tishi yoki yoshlikda ortilgan travmalar Xulos, nevrologiya. Nevrologiya bo'limi shu. Qani nevrolog? Nevrolog yo'q-da. Qayerda? Hozir yo'q. Ha, ketdi uje. Da. Bizda hamma vrachlar bor, hammasi smena bilan, o'zining grafiki bilan ishlaydi. Ha. A, yozdirib qo'yiladi. Bugun dushanba, obeddan keyin bu yerda vrachlarimiz umuman klinika bo'yicha biz dushanba kuni dam olamiz. Ha. Maksimal darajada, chunki klinika biz vaqtdan ishlaydi. O'shaning uchun obedgacha ishlaymiz. Obeddan shanba, yakshanba hammaga dam bo'ladi, kelishadi. Juma, shanba, yakshanba kuni bizda vot 100% ham bemorlar kelish uchun udobna. Ham vrachlarim o'sha kuni biz ishlaymiz. Tushunarli. Dushanba kuni obeddan keyin hamma vrachlarimiz ketadi, faqat upravlyashchi, glavvrach, administrator, medsestralar qoladi. Tushunarli. Zo'r, gap yo'q. Dachi, xonlar. Bu yerda ham vrachimiz ko'pchilik biladi, Ulug' Xalbayevich juda ham yaxshi vrach. Da? Da, chotki. Bu yoqchi? Ikkinchi kabinet, men praktiki kirmayman. Bu kabinetimiz opa-singillarimiz. Ha, ginekologiya. Ginekologiya. Tushunarli. Bir ko'rsatib o'tsangiz ham bo'ladi lekin. Da, kabinetga kirsangiz, kirib ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda nimalar bor? Kolposkopiya deyiladi, endi ko'pchilik opa-singillar tushunishadi, u narsalarda. UZI. UZI. Eng oxirgisi. Eng oxirgisi. Da. Necha pul turadi shu? Hozir shu 1.5 so'mlar bo'lsa kerak. 1.5 million. Da. Bu farzandni ham ko'rsatdi? Da, bu yerda ham uchotka olamiz. Aha. Ona, ya'ni beremenni paytida. Klinikani hozir uchinchisi bundan-da professional bo'ladi-da. Chunki bitta bemor shunday kirdimi, uni polnotsenni biz olishimiz kerak. Masalan, homilador keldi. Homilador paytidan biz uchotka olamiz. O'zingizlar. To tug'ilgancha. Aha. Tug'ilgandan keyin nazoratingiz ostida bo'ladi. Nazoratda bo'ladi. Birinchi semestr deyiladi, mana 3 oylik, keyin 3 oylikdan 6 oylikgacha, 6 oylikdan tug'ruqgacha. Polnotsen analizlarni shu yerda topshirsa bo'ladi. Bizda uchotda tursa bo'lishadi. Onani sog'lom, sog'lom onadan sog'lom farzand tug'iladi. O'shaning uchun hamma narsasini biz o'zimizga olamiz. Tushunarli. Ko'pchilikda muammo ham shuda, brat. Masalan, bu yerda kelib homilador bo'lib qoladi-yu, nima qilishini bilmay borib, O'zbekistonga borib tug'ishadi. Lekin shu yerda ham tug'sa bo'ladi. Bemor vapshe muammosiz bесплатно. Juda ham yaxshi qarashadi. A, bu yerda tug'ish bepulmi? Bepul. Absolyutno bepul. Faqat bitta tomoni bor.
bu 100 soyuz. Eğer siz uçota durmayan bulsayız, siz de fakat bitti joyga bespulatni, yani hujjati yo'qlar joyiga olib ketishadi. Bu ko'pchilik tomonda. No, yerda salgina usluga yaxshi emas. Tushunarli. Da, lekin agar hujjatlar bo'lsa, dokumentlar hammasi normal bo'lsa, siz o'sha turgan joyingizni o'sha rayonga olib ketishadi. O'sha odamdiz? Ha, uzr. Bepul. Yaxshi. O'shaning uchun bu klinikada o'sha tug'ilgandan keyin uje pediatrimiz oladi. Ha, 18 yoshgacha. Ha, birdaniga. Birdaniga. Detski vrachimiz ham, mana stomatologimiz ham bor. Bu yerda to 18 gacha. Keyin uje dalshi mana shunda davolaveramiz. Ha, demak tug'ilgandan tug'ilmasdan. Ha, tug'ilmasdan hali. Planda borligidan. Da. To 40 yoshgacha mana shu yerda sizlar o'z biznes bilan bosma deydi. Qarang-da, tug'ilmasdan hali planda buni. Og'am ham deb qo'yishdi. Sog'lom turmush hayot. Tushunyapsizmi? Sog'tanda sog'lom aql. Sog'lik bu nima desam ekan, birinchi o'rindagi narsa. O'shaning uchun har bitta narsani vaqtida qildirgan yaxshi. Undan tashqari mana Instagramimizda, Telegram kanalimizda, Telegram gruppalarimizda biz o'zimizni kuzatib boruvchilarga foydali mahsulotlar berib boramiz. Ya'ni nima mumkin, nima mumkin emas, qanday ovqatlanish kerak, bu kasalliklarda qanday olib borish kerak, hammasi haqida tekin, bepul ma'lumotlar. Bemalol kirib kuzatish kerak. Og'am hamda qilib borasiz. Hammasi obuna bo'lish kerak. Pastda kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Na sam deyl. Sog'liq birinchi o'rin hayotda. Dalchi. Urologiya. Da, bu yerda urolog vrachimiz o'tiradi. U faqat urologiya emas, urologiya, andrologiya va xirurgiya. Farzand bo'lmaydiganlarga bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Undan tashqari vaspaleniyalar, shamollashlar. Qarang-da, hali planda deyudik-ku u yoqda u xonada. Bu yerda hali planda yo'q narsani ham plan qilish yo'qdi-da. Shunday. Demak, farzand ko'rishdi ham, ha, hammasini eplasa bo'ladi bu yerga. Da, bu yerda samiyasi ginekolog bilan birgalikda urolog vrachimiz ishlashadi ancha yildan beri. Ko'pchilik mana qarang, ko'pchilik. Men tanishlarim bor, biz bilan birga ishlaydigan bolalar ham bor. Shunaqaki, masalan, O'zbekistonga endi turmush qurgan, 4-5 yil yashagan, farzand bo'lmagan, aytishganki, boringlar havo almashtirib keldilar. Bu ham to'g'ri. Mana Rossiyaga kelishyapti. Bula 2-3 yil berdi yashashyapti, farzand bo'layapti-da. Buni nimasi bor? Qarang, erkak kishilardagi bo'ladigan gormonlar, testosteronlarning, uni aktivligi bu atrof muhitga ham bog'liq. Siz qayerda yashashingizga bog'liq, sizni qanday ishlashingizga bog'liq, sizni miyangizdagi zagruženlikka ham bog'liq. O'shaning uchun qancha spokoyni bo'lsangiz, shuncha ishlar ekanda havo almashtirib keling. Nima uchun u havo almashtirib keling deganda sababi bor. U borganda ozgincha tinchlik bo'ladi. Ozgincha boshqa narsalarga ochiladi, bosh miya ochiladi, odam salgina erkin bo'ladi. O'shani hisobiga ham bu protsentlar yuqori bo'ladi. Tushunarli. Tushunarli. Значит, agar mana shunaqa insonlar ham bo'lsa, именно boringlar havo almashtirib kelinglar degan insonlar ham bo'lsa, to'g'ri yer kelinglar asli. Shu yerda, masalan, farzand. Bundan tashqari obrizanie. Ha? Da. Iloji bor. Iloji bor. Vrachimiz. Garantiya bor, iloji bor, hammasi uchot. Как положено, biz standartlar bo'yicha. Da, bo'lgan bo'lishi mumkin qachondir. Lekin hozir уже biz hamma narsani qonunlashtirib polni professionalizmga уже ancha bo'ldi o'tganimizga. Keladi, konsultatsiya qilinadi. Chunki obrezaniyani ham to'g'ri kelgan payti birdaniga qilib bo'lmaydi. Chunki u farzandga, u bolagichaga 2 yoshmi, 3 yoshmi travma bermasligimiz kerak. Mana ko'pchilik ota-onalar aytadi, "Jim o'tir, hozir doktor chaqiraman." Lekin alo, doktor qachon kelasiz? Bular hammasi noto'g'ri. Ota-ona tomonidan beriladigan noto'g'ri fikrlar. Noto'g'ri tarbiya. Noto'g'ri tarbiya, chunki bolani do'st qilish kerak, nima? Qo'rqib qoladi. Ertaga qanday olib keladi berga? Mana ko'pchilik aytishadi, stomatologiyada kelgan doktor qo'rqaman. Nimadan qo'rqasiz? Og'riqdan qo'rqaman. Men og'ritmayman, hozir stomatologiya shunchalik kuchayib ketgan. Ya'ni yoshligimda tishimni og'ritgandi. O'sha travma o'sha insonda bir umrgacha qoladi. Mana shu sunnat qilish jarayonini ham bolalarga masalan juda ham ko'pchilikka e'tibor beraman. Keyinchalik o'sha ochaman desangiz, ko'raman desangiz, dot deydi, yig'laydi. Yoki doktor desangiz, dot deydi, yig'laydi. O'shaning uchun biz hamma tomonda o'ylaganmiz. Oldin keladi, vrach kerak bo'lsa xalatini yechadi. Chunki bolani ko'ziga yomon ko'rinmaslik kerak. U bilan do'stlashadi, u bilan tanishadi. Ota-onasini oldida birgalikda konsultatsiya qilishadi. Nimalar kerak? Operatsiyadan keyin qanday uxajvat qilish kerak? Bolani organizmi tayyormi? Obsha analizlar olinadi. Hech qanaqa dori-darmonlarga allergiyasi yo'qmi? U haqida hamma narsa ko'riladi, ota-onaga birgalikda tushuntiriladi, keyin qilinadi. Keyin o'sha narx-navosi aytilib, operatsiya kuni belgilanadi. Hozir necha pul?
kesiş. Şimdi bu standart narx yok. Çünkü yosh bolalarda ham uchraydigan kasallikler bor. Yani kasallik emas, o'sha yosh bolada bosh qismining yaxshi ochilmasligi, ya'ni bu fimoz uchrab turadi. U holatlarda o'z oldin tushuntiriladi. Shunga qarab turib operatsiya narxlari aniq bo'ladi. Ha, tushunarli. No, bizda qimmat ham emas, arzon ham emas, srednyi. Ko'pchilik so'rashadi, lazerli operatsiyalar bormi yoki bunaqa? Bizda hammasi bor. Hammasi bor. Da, sunnat qilish bo'yicha, вообще qayerda yangi so'z eshitilgan bo'lsa, hammasi arsentalda bor. Так что, farzandlaringizni sunnat qilmoqchi bo'lsangiz, to'g'ri qilasiz. Professional darajada qilib beriladi. Yana shu yerda bitta narsani aytib o'tib ketishim kerak, shart deb o'ylayman, chunki ko'pchilik holatlarda Sankt-Peterburgda endi eskicha oldin biz davrimizda ustalar kesishganda, hozir qoraqoq yoqib qo'yish. Da, hozir men u narsani tavsiya bermayman. Chunki qon bilan yo'qaydigan kasalliklarning juda ham ko'p turi bor. Instrumentlar sterilni holatda bo'lish kerak. Uyiga borib, bu yerda biz u narsalarni sterilizatsiya qilib, upakovka qilib biz olib borsak, baribir u yerda sterilni hisoblanmaydi. Uy. Da. O'shaning uchun uyda chaqirib ustani yoki xirurgni uyida kestirmanglar. Chunki u instrumentni siz qaydan bilasiz? Oldin biror kimga ishlatib kelyaptimi yoki yaxshi sterilizatsiya bo'lmaganmi? Hali 2 yosh, 3 yoshli bolani xudo ko'rsatmasin, biron bir kasallik bilan kasallashtirib qo'yish mumkin. O'shaning uchun ishonchli klinikaga borib, instrumentlarni haqqi bor ota-ona ko'rishga, talab qilishga haqqi bor. O'shaning uchun pul mening fikrim oxirgi o'rinda. Chunki biz sog'lom bo'lsak, biz topamiz. U aytgan narx bilan men aytgan narxni 1000 so'm, 1.5 ming so'm farqi bo'lishi mumkin. O'shaning uchun birinchi navbatda sifat, kachistva, tozalik ketib olish kerak. Uyga chaqirib qilinadigan men juda ham qarshiman. O'shaning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Так что, endi bilasizlar qayerga farzandingizlarni olib kelishdi. Dalish. Bu kabinetimiz yondagi UZI kabineti. Bu yerda UZI qilinadi. Da. Bu yerda UZI alohida. Ha. Ha, yana bitta UZI bor. Da. Bu ham xuddi shunday. 1.5 million turadigan. No, da, shunaqa. Biznesmen emas yana. Hammasi o'zimning kasbim. Hammasi stomatologiya. Так что, bu yerda nimalar UZI qilinadi? Bu yerda terapevtimiz ishlaydi, gastroenterologimiz ishlaydi, oshqozon ichak kasalliklari. Hammasini ko'rishadi. Hammasini shu yerda ko'rishadi. Hali bu organizm ko'rsa bo'ladi-da bunda. Da, xohlasangiz tekshirishimiz mumkin sizni ham. Yo, yo, men hamma joyim sog'lom. Точно. Aslida hamma shunaqa deb javob berishadi-da. Даже biz o'zimiz vrachmiz. Biz bilishmaymiz, hamma joyimiz sog'lom-da sog'lom. O'shaning uchun har 6 oyda полностью обследование o'tib turish kerak. Bu tomonda yana bitta kabinetimiz bor. Bu yerda? Ha. Assalomu alaykum. Hormaylar, yaxshimisiz? Prost kiramiz, ko'rsatamiz, chiqib ketamiz. Akamiz ukol olayotgan. Bu kabinet protsedurni. Ya'ni uchta kushetka qilingan, vrachlarimiz tomonidan nazdanish qilingan dori-darmonlarni shu yerda biz qilishadi, medsestra qizlarimiz. Ha, dori-darmonni bular qanaqangi kasal bo'lsa, shunga qarab bu yerda. Da, hamma dori-darmonlar o'zimizda bor. Undan tashqari bu yerda analizlar. Juda ham ko'p laboratoriyalar bilan ishlaymiz. Mana shu Sankt-Peterburg shahrida qanday laboratoriyalar bo'ladi degan bo'lsa, hammasi bilan ishlaymiz. Analizni bugun topshirdingiz, ertalab topshirdingiz, kechqurun chiqdi. Ha, kechqurun javob chiqadi. Da, agar yoki sal obyektlarga topshirsangiz, уже bu kursga javob bor. Narxlar eng arzoni. Любой joyga borib tekshirib ko'rsa bo'ladi, narx-navo bo'yicha. Qanday u siz boshqa laboratoriyalar bilan ishlasangiz, u yerdan ko'ra arzonroq bo'lishi mumkin. Chunki har bitta laboratoriya bizga kommersiyaga o'zini narxini beradi. Masalan, optional mana bu narsa 1000 rubl. Aslida optavik bo'lyapsizlar-da, optim berganligi uchun arzon beradi. Yo'q, 1000 rubl ular qilib berishadi, biz esa xohlagan narximizga sotsak bo'ladi. Bizda shunday narsa borki, ular nech pul bergan bo'lsa, biz o'zgarishsiz, ya'ni narx-navoni urgan paytimiz biz ularni programmasini uramiz. Ya'ni o'zgartirilmagan, ustiga hech qanaqa pul qo'shilmagan. Tushunarli. Вот programmada вот o'zining saytidagi narxi masalan. Короче, analiz bo'yicha себестоимость. Да. Себестоимость analiz shu yerda o'zi topshiradi, shu yerda o'zi doktorlar ko'radi analizini nima, o'shanga qarab nazdanish qiladi, shu yerda o'zi davolab, shu yerda o'zi chiqarib o'rasiz. Sog'lom. Zo'r, gap yo'q. Mana bir kelishim kerak-da, просто витаминизация bo'ladi-ku shunaqa. Gap yo'q. Mayli, omadinglar bersin. Sog' bo'linglar. Demak, do'stlar, pul ishlaydigan, sog'liqqa ishlaydigan payt keldi. Uning uchun nima qilasizlar? Shartlar juda ham oddiy. Mana ko'rib turibsizlar, Shuhrobshir Aliyevichni shaxsiy вот persona Instagramiga o'tasizlar. Ssilkasini kommentariyada ham, opisaniyada ham zakrepitib qo'yamiz. O'tasizlar, любой postingizni oladi, qarang, любой postingizni olib, o'zining istoriyasiga siz atmetka qilishadi. Shunday. Shu atmetka qilgan odamlarga pul tashlab berasiz. Kelishdi. Javobmi? Javob. Men uyalib qolmayman men. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, seriozmi? Ya shunchadan beri ishlayapmiz-ku, hali uyaltirganimiz. 5 mingta odam atmetka qilsa-chi? 10 mingta qilsa ham tashlab beraman. 10 mingta odamga ham pul tashlab berasiz. Da, istoriyasiga qo'ysin, atmetka qilib, bo'ldi, shunday ko'raman, direktiga yozib tashlab beraman. O'z direktiga yozasiz, tashlab berasiz. Javobmi? Do'stlar, eshitinglar o'zingizlar, menimcha
Yo şartlarını öz kaytarın işte o yüzden işte şu çoğun. Instagram'ımız götürüyor. Instagram'ı götürüyor. Patpisatsa bu alış gerek. Aha. Bronta postum da alış gerek. Uzge istoryası gerek. Atmet kekli beni koyuş gerek. Aha. Bu oldu. Şu siz körasız. Direkti gözasız. Direkti gözasız. Bunu taşla bir aman. 10 bin de odam ya. Ay 10 bin de olsun. 20 bin de olsun. Ya köpçülük aytadı da, faqat stomatologga borganda pul beramiz, bizlar ham pul beraylik. Ya bering-da, normalni pul bering. Yo, hay, хорошо, o'tsin, пожалуйста. Eshitinglar-a, do'stlar, sizlardan hech nima ketmaydi. Shunday kirasizlar, podpiskani bosasizlar, shunda любойda post olib, отметка qilib qo'yasizlar. Вообще, ни хрен делать. Так что, газыны босамыз, hamma narsani pastga qoldirdim, ссылкаларды. Kiringlar, obuna bo'linglar, soqqani bosinglar, pul ishlaylar. Tamam, omozni bersin. Yaqında 1 milyon bo'ladi. İnşallah. Gəl yox. Dostlar, sizlər bilən isə xeyirləşəmiz. Bu video rolikdə oxurgəcə görgənilər üçün rəhmət. Öyləyəmən ki, ozu bundan həm moşni videolar çıxoramız. Planla bor, körəsilə hamasını. Yəngi proyekt, yəngi şovla. Xullas, hamas hal olduğunda. Onun üçün obuna böp qoyla, bu video rolikdə dostilə qibor ilə. Telegram kanal, Instagram, hamma cögə tarqatı or ilə. Gəz, hər soğuk.